Abdülaziz! O değil mi? Çakır yapan kim? Bir kere yelkesinde iki dili oyla ayağı tamamına skuter as. Kalamı topup şu öyle gene bu sen bir bağırım gibi olsun çıkamaz başka iş derse. Ok, tu prends là, on a encore beaucoup de choses. Chantin, vous nous sommes ici, je suis dit qu'il est là. Qidiruv ishlari raqsi bu nimalarga umuman gap so'z yo'q. Qidirishyapti qo'ldagi sovuqdi, sovuqdi, men boshqani boshqadi, men qilishyapti-yu. Suv masalasi jinni qiynab qo'yapti. Hozir o'zlaring mana ko'rlang, suvni tagida oqim baland. Ular ham eplab yura olmayapti. Shunga suvni pasaytirib berilsa kerak bo'lsa, xalq mana mahalla ko'rib turibsizlar, shuncha yordam beri. Tushib kerak bo'lsa, mana shu katta bo'lgan hammasi. Yugurib-yugurib oqtarib topib olamiz. Hech nimasi yo'q. Bularni ham qiynab hamma shu Nahot endi hozir erish mavsumi yo'q-ku, suvni qissa bo'ladi, pasaytirsa bo'ladi suv. Biron bir murojaat bilan tepadagi insonlarga chiqdik, chiqsak aytdiki, viloyatlar bilan kelishilgan holatda dedi, shunaqa dedi, pasaytirib beramiz dedi. A, xo'p dedim, kecha kuni 2 metrga yaqin 1.5 metrga pasaydi-yu, uni iloji bo'lmadi dedim. Umuman endi hali suv katta suv bor, ko'rib turibsizlar o'zlaring, katta suv. Hozir birovni suvga tush degani xijolatsiz endi hali eshitishimizga qaraganda o'sha 2 metr suv ham mahalladagi insonlar o'ziga suv ochganligi uchun kamaydi deb aytishyapti, shu rostmi? Yo'q, yo'q, uni pasaytirishdi, haqiqatdan ham oz-moz nima qilishdi. Eng katta o'g'lim, bitta o'g'lim edi, ikkita qizim bor, bitta o'g'il edi. Bitta yolg'iz qoldi. Bitta, endi qizim bor, qizim, ikkita qizim bor, endi o'g'illardan yolg'iz edi, yolg'iz o'g'lim. Mazi bolamı topib olayman. Topilsin. Topib olay shuni. Bit dedi oğlum, bit dedi oğlum. O'zing madad qilmasang, o'zing yordam qilsang, biz ojizmiz. Ozimizni kudirajak parvardigor. Mash 4 metr joy, 3 metr joy, 3 metr nariyani ko'ra olmayapti Alloh. O'zing madad qilgan parvardigor, o'zing rahmat qilgan madad parvardigor bandani ko'rib turibdi, qancha nola qilyapti Alloh, nola ijobat qilyapti. Qancha qancha insonlarni farzandlarni bergan Alloh. Jonni qatorda shu bolaga farzand. Imom amal qilgan holda janozasini o'qishlikka nasib qilgan parvardigor. Alloh akbar. Uni chiqarib bergan parvardigor. Muhammad qilmagan. O'qishdan keyin Abdulaziz menga telefon qildi, telefon qilib Telegramga kirdi dedi. Kirsam o'sha qiz bilan yozishgan SMS'larni tashadi. Tashagan ekan, ko'rib, keyin butqachida ishim bor edi. Butqachiga ham nega kelsam, u o'shaning ichida telefon qildi menga Abdulaziz. Telefon qilib kanaldovga chiqib olganman dedi. Keyin yugurib chiqdim, kanaldovga chiqsam, ichib olgan ekan, masjid ekan. Keyin yig'lab, o'sha qiz haqida gapirdi, 1.5 yildan beri o'yin qilib yurgan ekan dedi. Keyin men uni eplolmay, keyin Diyorbekni chaqirdim telefon qilib. Telefon qilib chaqirsam, uni ichida u menga yig'lab ichib o'tirdi kanalda bo'ydi. Uni ichida bu bola keldi, kelodi, bunga ham o'sha arzog'ol qilib u qiz haqida gapirib, nima qildi. Keyin uni ham tinchlantirib, u bu qildi, tasalli berib o'tirganimizdan keyin u pitirchilab, nima qildi. Shuning ichida u qizga telefon qildi. U qizga telefon qilib, o'sha sababini so'radi, nima o'yin qilding mani, u qilding dedi, u qiz indamadi. Indamay keyin telefonni o'chirdi, keyin uni ichida Diyorbek keldi. Sarvarga telefon qildik, sarvarganimizdan keyin u pitirchilab, u sarvar kelgungacha kiyimlarini yechib, turshichan bo'lib olib yugurib yurdi kanallar bo'yida. Bog'da ichiga kirib, vaqat shu yugurib yurgandan keyin sarvar keldi, sarvar chaqiruvdi, keyin chiqdi, bunga ham yig'lab o'sha gaplarni aytdi. Keyin o'shaning ichida turshichan yugurib yurgan, kanalni pastga tushdi keyin, kanalni pastga tushib, man hech kimga kerakim yo'q ekan, mani o'yin qilib yurgan ekan 1.5 yildan beri dedi. Keyin dedi, keyin biz ota onaga keraksan, bizga keraksan, o'qizga kerak bo'lmasang, o'rtasi qilmay bitta qizga unaqa qilib deysa, keyin man baribir hech kimga kerak emasman dedi, orqasiga burilib turib sakrab yubordi. Uni ichida keyin biz yechindik, Diyorbek bilan ikkovimiz yechindik. Diyorbek birinchi yechini bo'ldi, u tashlab chiqqandan keyin Diyorbek tashladi, Diyorbekni ko'rib shing'idi,
qaytib chiqmadi. Keyin qayerga tashlashni bilmadim. Keyin Diyorbekda totib oldim. Undan keyin aqa-vaqa to'xtardik. Shu chiqmagandan keyin shu 102 ga telefon qildik. Domlalarimizni chaqirdik. O'qishdan keyin uyda o'tirsam, telefon qilib oldi Islomjon. O'rta kelmasang bo'lmaydi, Abdulaziz javobdi alamidan dedi. Ha, bo'pti, ketyapman, boraman dedim. Tezroq kel dedi. Xo'p deb telefonni o'chirdim. Keyin yo'lda kelyapti, telefon qildim. Joyda aytishdi, qayerda sanlar desam. Kanalda aytdimiz deyishdi. Keyin keldim. Kelsam Abdulaziz meni quchoqlab yig'ladi. O'sha qizni gapirib, o'yin qilgan ekan deb. Keyin unga kerak bo'lmasa, bizga keraksan o'rta, o'zingni bos. Desam, ha, xo'p dedi. Keyin yeplanmadi, Islomjon ko'mimiz yeplanmadi. Bizni itardi, aqitardi, maqitardi. Keyin yechib oldi. Yechib oldi. Keyin Sarvarga telefon qildi. Bunga telefon qildi. Bu ham keldi. Bu kelguncha Abdulaziz bizdan qochib, bog' ichiga tushib ketib qoldi. Arada ichiga o'tib olgan ekan. Keyin biz ikkimiz o'qtardik. Daryasa keyin bu bola keldi. Kelib turib chaqirdi. Abdulaziz chaqiruvdi, chiqdi. Chiqib turib bunga ham mana shu bizga aytgan gaplarni aytdi. Aytib turib keyin kanalni bo'yiga tushib oldi. Kanalni bo'yiga tushib oldi. Keyin ichimga qadrim yo'q ekan, kerak bo'lsa ekanman, 1.5 million qilibdi endi. Keyin Islomjon yo'q, bizga keraksan, unga kerak bo'lmasang ham deb gapirdi, gapiruvdi. Keyin teradi, ushab turuvdi. Biz endi pastga tushmoqchi bo'ldi, shuni orqasiga burilib sakrab yubordi. Keyin men yechindim. Yechinib ketdim, 1 minut ichida yechinib bo'ldim. Yechinib bo'lsam, u suv tepasida turgan ekan. Suv tepasida turgan ekan, o'sha yoniga sakradim, bitta sakrasam, suv tagiga kirib ketdim mana. Keyin suv tagidan chiqsam, suv tepasida ko'rinmadi Abdulaziz. Yana bir marta shing'ib, yana bir marta chiqsam, yana ko'rinmadi. Keyin chekkaga bir balo qilib suzib chiqib oldim. Bolalar tortib olishdi. Keyin bu men kiyingani tepaga chiqdim. Ular nariyaqa qarab ketishdi, svetlarini yoqib. Keyin naqa qildik, domlalarga telefon qildik, 102 ga Islomjon telefon qildi hammaga. Shu keyin nom berish vaqti bor. O'sha 22-chi kuni men uyda ishlarim chiqib qoldi, maktabga bormadim. Keyin xullas abeddan keyin 5:30 larda Islomjon telefon qildi. Telefon qilib aytdiki, "Ha, o'rta desam, kelmasang bo'lmaydi" dedi. Deyodi, "Nimaga?" desam, "Abdulazizcha ichibdi, kanal bo'yida kayib" dedi. Deyodi, "Diyor yashatamiz" desam, "Ha, diyor kanalimiz ham yashatamiz." Yig'lab o'tiribdi hozir aytdi, "Bag'irsaq qilyapti" deyodi. "Atcha to'xtab turish" dedim, "Shab turish, boraman hozir" dedim. "Ha, bo'ldi" dedi, "Aspetda keldim." U kelgunimgacha o'zi Diyorbek telefon qildi, "Kelyapsanmi?" dedi. "Ha, chiqib oldim" dedim. Bordim, mana shu ketyapdim. Yana telefon, o'zim telefon qildim, qaytasanlar deb. Qaqa yuraverib telefon qildim. Mana shu kanalga chiqqanidan keyin chap tomonga yurib, to'g'ri kelaversang, o'zi baqiryapti Abdulaziz. Keldim. Qani nimalar? Kiyimini eshitib olib, kiyimi bilan. Bo'ldi, ha. Ikkala yelkasida ikkita loyla oyoq tomonidan ko'tarasiz ki, pastdagi. Yerga ishqilanmas. Yelkasini tortinglar, tayoqdan ko'tarasiz. Ha, super. Наша? Бол, погнали, мы устроили. Вот устроили они, бол. Бол, устроили. Куза? А что? А, давай, утарь швали, а что можно? Давай, ёрдам, ёрдам. Утарь, утарь. Mana men qolamiz, men qatib. Stop, yuraveringiz. Ek fit deb. Stop, yuraveringiz. Yes, shilvaras. Mana algini ham. Bu 50 metr tashlab turaveringiz. Bizə
metini yo'q bo'ldi.